assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimga va end bo'yicha yangi video darsligimga xush kelibsizlar bugungi video darsligimda biz sizlar bilan htmlbni tahrirlashni ya'ni htmlni tahrirlashni ko'rib chiqamiz darsimizni doimgidek bo'limlari bor kod yozishimiz uchun muhit muhitni soslash va birinchi kodimizni yozib natijasini ko'rishni ko'rib chiqamiz demak kod yozishimiz uchun muhit ya'ni shu haqida gaplashadigan bo'lsak umuman olganda muhit nima muhit bu bizni ishchi stolimiz misol uchun oddiy oddiy qilib aytganda siz uyda dars tayyorlashingiz uchun o'zigizni muhitingiz bo'ladi ya'ni matematika bo'ladigan bo'lsa siz matematikadan bironta bir amal bajarishingiz uchun sizni muhitiz siz uchun kitob daftar va ruchka mana shular siz uchun o'sha muhit ya'ni kerakli narsalar va ularni o'ziz o'zizga qulay holatda ishlatasiz va foydalanasiz biza kod yozishimiz uchun ham xuddi shunday muhitlar bor bulardan biz sablaymdan foydalanamiz ya'ni sublime text degani bor biz shundan foydalanamiz to'g'ri bulardan boshqalari ham boru lekin sublime text boshlovchilar uchun eng sodda va juda judayam tushunarli нu keyinchalik biz rostdan ham misol javaskripyo e boshqaga o'tganimizda boshqa muhitdan Bo, foydalanishimiz mumkin hop demak birinchi o'rinda biz e, sablaymni internetdan yuklab olishimiz kerak bo'ladi hop buning uchun shunchaki sublime text yozamiz e, mana sublime text uch mana e, kirib on bo'limidan bizga windows oltmish to'rt meni kompyuterim shuning uchun windows oltmish to'rtni yuklab olaman sizlar ko'ringlar agar kompyuterlaring windows oltmish to'rt bo'lmaydigan bo'lsa shunchaki windowsni o'zini bosib yuklab olishlaring ham mumkin agar kompyuterlaring makuest bo'lsa sizlar uchun mana ox yuklab olinadi agar linuxda bo'ladigan bo'lsa и ko'rishlaring mumkin agar dbnda bo'ladigan bo'lsa mana bu debni yuklab olasizlar agar fedora yo red Hat bo'lsa RPM package'ini yuklab olishlaring kerak bo'ladi Xo'p, endi kelinglar men windowsdan shunchaki 64 ni bosib yuklab olaman e yuklash boshlandi hajmi ham unaqa katta emas bor yo'q, 10 megabaytdan sal kattaroq ya'ni juda ham sodda и ishlash uchun juda ham qulay Xo'p, yuklab olishni men kutaman E, yuklab oldi shunchaki open file qilib dasturni ishga tushiramiz endi ishga tushira turganda menda user account controllerdan ruxsat so'raygi ishga tushiring deb shuning uchun men ruxsat beraman yes qilib buni o'rnatamiz bu qayerga o'rnashi programma f ichida ichga uchga bunga tegmagan ma'qul shunchaki next qilib keyingisiga o'tamiz endi add to context menu menyudeapti hop savol tug'iladi bu nima degan bu nima bu shunchaki endi windows o'n birda mana bu yerda chiqmaydi buning uchun show more option bo'limiga o'tsalaring mana bu yerda open terminal open vi visual studio git и e mana yani bu yerda kodlar bilan ochish ko'rsatilgan agar men hozir bunga птичка qo'yadigan bo'lsam bizda ham shu narsa chiqib qoladi ya'ni mana bu yerga qo'shilib qoladi agar bu yerga qo'shilmagan taqdirda eng kamida chuchqonchani o'ng tomonini bosib bironta bir papkani ochmoqchi bo'lsak mana bu yerga qo'shilib qoladi hop menga bu kerak emas shuning uchun nima qilmayman nima deydi птичhка qo'ymayman xohlasa qo'yishlaring mumkin hop endi a mayli qo'yib qo'yaveraylik endi next hol keyingi bo'limga o'tamiz i install qilamiz bo'ldi bizda dasturimiz o'rnadi juda yam sodda ya'ni kompyuter kuchli bo'lmaganlari uchun ham eng qulay dastur shu hop finish qilamizda biz bu dasturni ochib o'zimizga kerakli bo'lgan extensionslarni o'rnatib olamiz hop sbla mana text mana bu yerda chiqib turibdi shuni ustiga bosamiz i mana bizda ochildi ko'rishlaring mumkin ochildi Sublime Text oynasi ochildi endi bu yerda yangi versiyasi bor ekan shuning uchun yuklab olasanmi deyapti mayli download qilib bitta buni ham ko'rsatib ketay agar misol uchun sablam tekst yangilangan versiya bo'lsa sizlardan so'raydi yangilangan yuklab olishni xohlaysanmi deb i e biz shunchaki davamti bosib yuklab olamizbi u sizlardan so'raydi yangi versiya yuklab olmin o'rnatishni xohlasanmi debdi shuning uchun install qilib o'rnatamiz yana bir marta uzerga ruxsat beramiz hop oxirgi hozirgi versiyasi o'n to'rt и bir yigirma olti ekan va eng oxirgi versiyasi turibdi deyapti mayli buni ham bosib yuklab olaylik bu yerda nimalar o'zgarganligi haqida gaplar umuman gapirib o'tib ketadi agar ingliz tilini bilsalaring sizlarga bu juda yam qo'l keladi xo'sh bu o'yinni bizga hozircha kerak emas yuklab olindi buni ham install qilib o'rnatamiz o'rnatamizboamiz hop bizga eng oxirgi versiyasi mana o'rnatildi bu yerda yana gapirib o'tib ketgan qanday qulayliklar haqida yoki qanaqa xatoliklar bor edi shular to'g'irlanganligi haqida agar til bilsanlaring bemalol o'qib olishlaring mumkin va buni x qilaman endi bizda subla mana dasturimiz ochildi endi bunga kerakli bo'lgan extensionlr bor shularni o'rnatib olishimiz kerak buning uchun tools bo'lmaga kirib install package controllerni bosib package controllerni birinchi o'rnatib olishimiz kerak biroz kutamiz aytgancha bu ishlarni qilayotganda kompyuterlaring internetga ulangan bo'lishi kerak hop mana pakac controller o'rnaganligi <laughs> haqida bizga ma'lumot berdi mana package controller va sakoffone instaled ho'p endi biz o'zimizga kerakli bo'lgan pa o'rnatib <laughs> olishimiz mumkin shu orqali ngadir dastur qotib qoldi bu narsa menimcha sizlarda bo'lmaydi chunki men aynan mana bu narsani o'rnatayotganimda boshqa oyna ham ochiq turgan edi shuning uchun biroz dasturda ishlashda xatolik ketib qoldi ho'p bunaqa bo'ladigan bo'lsa shunchaki control shift ni bosib mana bizda processda sublime text ochiq turibdi shuni ustiga bosib end tas qiladigan bo'lsak bizni kompyuterimiz sublime text dasturini yopib yuboradi shuni qaytadan ochib ishga tushirib olveramiz dasturda hech qanaqa xatolik bo'lmaydi xatosiz ishlaydi endi preference bo'limiga o'tadigan bo'lsak mana peke controller haliginda yo'q edi e'tibor bergan bo'lsalaring yani, videoni orqaga qaytib ko'rishlaring mumkin bu yerda chiqib qoldi endi biz pecke controllerni ustiga bosadigan bo'lsak bizda mana bir nechta pekg controllarga oid e, ma'lumotlar bu yerda chiqdi ho'p bizga kerak bo'ladigani nima bizga kerak bo'ladigani install package degani bor mana ko'rishlaring mumkin shuni ichiga kiramiz shuni ichiga kirib turib biz hozir o'zimizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni o'rnatib oamiz endi bu mana e, buni misol mana hozir oyna ochildi buni qanchalik tez ochilishi internet tezligiga ham bog'liq endi kelinglar buni html besh mana turibdi mana e'tibor bersalaring mana shu shtml beshni biz o'rnatib olishimiz kerak mana bosdim html besh mana bu yerda mana e'tibor beringlar package html besh ya'ni html besh o'rnayapti hop endi keyingi qiladigan ishimiz bizni hop install bo'limiga kirib s uchni o'rnatib olish hop yana keyingi bo'limi ya'ni kirib preferenga kirib bu yerda biz misol uchun aytaylik biror nima o'rnatgan bo'ladigan bo'lsak yangi pakae o'rnadigan bo'lsa bu yerda uni setting turibdi bizga bu setting shart emas shuning uchun x qilib chiqib ketaveramiz endi yani keyingi bo'limga kirib ke biz fayl iykonlarni o'rnatib olishimiz kerak hmm. fayl ikon bizga nega kerak biz qaysi misol texnologiyada ishlayotgan bo'lsak o'sha faylni ikonkasini ko'rsatib beradi hop keling mana shuni o'rnatamiz ya'ni birinchida turgan hmm. ho'p bu ham o'rnadi endi bizni ishchi muhitimiz qulay ya'ni hamma narsaga tayyor kelinglar bitta bizga endi papka kerak bo'ladi men papka ochaman farqi yo'q qayerda ochishlaringnip sdiskni ichida uerni ichida mana shu yerni ochaman bitta papkao buning uchun folder qildim bunga nom beraman bunga front end darslari deyman i buni ichiga kirib stml d bitta yana papka ochaman ya'ni men hozir sizlarga dars o'taman и mana shu darslarim faqat shtmld bo'ladi shuning uchun shunchaki shtml de papka ochaman xolosmn yoki bo'lmasa kelinglar buni yanayam aniqroq qilib shtml darslari mana ya'ni hamma yozadigan kodlar ham mana shu yerda ketadi endi biz mana shu html darslarini mana bu Sublime text dasturida ochib olishimiz kerak buning uchun nima qilamiz buning uchun shunchaki mana bu HTML darslarini shunday olib borib ustiga tashlasak kifoya yoki bo'lmasa file bo'limiga kirib open folder qilib e biz o'sha folderimiz qayerda joylashgan bo'lsa shuni belgilab ochishimiz mumkin endi kelinglar shunchaki html darslari qilib ochamiz bo'ldi shu и mana e'tibor beringlar bu yerda bizni html darslari degan mana folderimiz ochildi ho'p biroz buni kengaytirib olaman demak sizlar bilan muhitni o'rnatdik muhitni deyarli sozladik deyarli shuning e, uchun bunga qo'ymay turaman i ko'rib chiqamiz hozir nega deyarli deganimda kelinglar endi bironta bir narsa yozib ko'ramiz hop buning uchun biz bu bitta fayl yaratib olishimiz kerak bo'ladi ya'ni fayl hosil qilib olishimiz kerak bo'ladi va uni nomi index bo'ladi boshida new file qilamiz mana new file ochildi biz uni soxranit qilishimiz kerak xo'sh buning uchun nima qilamiz buning uchun control s degan tugmani bosamiz control s degan tugmani bosadigan bo'lsak bizga qayerga сохранит bo'lishini belgilaydi menda hozir to'g'ri turibdi ya'ni front end darslarni ichidagi shtml darslarni ichiga сохранить bo'lsin hop xohlasak dars bir deyishimiz mumkin dars bir ya'ni nom beramiz nomini hozircha farqi yo'q xohlagan nomlaringni qo'yishlaring mumkin shuning uchun men dars bir html deyman va buni formati ham html formatda bo'lishi kerak shuning uchun kelinglar mana bu boshdagi html olib tashlash sizlarni chalg'atmaslik uchun dars bir html bo'la qolsin i formati ham html holatda bo'ladi ya'ni buning uchun nuqta qo'yib html yozishlaring kerak seyfni bosdik и mana e'tibor beringlar bizda html ochildi endi sizlar bilan o'tgangi darsimizda shtmldi birinchi bo'lib html tegi bo'ladi undan keyin uni ichida boshqa teglar yoziladi degan edim ya'ni boshqa elementlar shuning uchun birinchi o'rinda bugun html elementini endi muhitni qulay tarafi bizda shundaki biz html deb yozib ya'ni -ta, -ta, -ta şu, hmm, mana bu yerga html deb yozib tapni bosadigan bo'lsak bizga mana htmlni chiqarib beradi mana bunday tapda tapni tapni bosib i keyin shunchaki shu tapni o'ziga bossak bizga mana to'liq yozib beradi endi orqaga qaytaylikda kelinglar shunchaki qo'lda yozib turaylik shularni mana o'zi e'tibor beringlar men mana bu sleshni qo'yishim bilan o'zi ochib yopib berdim ho'p endi bunig ichida bizda hid tegi bor edi maa mana qaranglar sleshni qo'yishim bilan mana yopib beryapti yap endi hit tegini ichiga biz title yozamiz op mana title yozdim tatlimga nom beraylik misol uchun mening sahifam bo'lib tursin hozircha endi body qismiga o'tamiz ya'ni body yozamiz hop mana ichiga xuddi o'sha o'tgan yozganlarimizni qaytadan yozib qo'yib bu mening sahifam mana ma'lumotni и сохranit qildik endi keyingi qiladigan ishimiz b buni brauzerda ochishimiz kerak bo'ladi ya'ni stmlda yozilgan ma'lumotni biz ko'rishimiz uchun biz asosan brauzerdan foydalanamiz shuning uchun mana bu yerda sichqonchani o'ng tarafini bosanglaringa open in browser deb mana yozuv chiqib turibdi shuni bosadigan bo'lsak bizni brauzerni ochib beradi sahifamizni mana men brauzerda sahifamni ochib berdim mening brend bu mening sahifam и meni mana bu yerda mening sahifam deb chiqdi endi e'tibor beringlar biz hamma ma'lumotni birinchi yozyapmiz keyin tegni nomini yozyapmiz mana bu yerda shuncha teg bor bizga yana bu mana bu sublime s qulay tarafi shundaki barcha tegglarni o'zi chiqarib beradi hop endi kelinglar biz emad degan dasturdan foydalanamiz yemmad degan extension buning uchun ya'na preference bo'limiga kirib package controllerga kirib o'zimizga kerakli degan yani o'zimizga kerakli bo'lgan shu pe installlib olamiz o uni nomi mma deyiladi hozir ochilsa repozitory mana bu yerda loding bo'lyapti deb yozamiz mana mana bu yerda chiqdi shuni men install qilib olaman birinchisidagini install qilib oldim endi savol tug'iladi bizga bu nega kerak bizga bu mana bu ma'lumotlarni yozishda yana ham qulaylashtirib beradi mana bu yerda e'tibor berishingiz mumkin ma misol uchun aytaylik biz mana bu shuncha narsani qo'lda yozib chiqqandan ko'ra mana bu kodni yozadigan bo'lsak mana bu kodni bizga o'zi mana tayyor qilib mana buni yozib beradi Masalan, mana bu yerda ko'rsatib o'tganda hopm haqida ko'proq ma'lumot olish uchun mana mana bu yerga kirishingiz mumkin buni kirdim ma'lumotni o'chirib tashladim endi mdan foydalanish qandayqilman undo belgisini chiqaradigan bo'lsak mana bizni mo bizga yozib beradigan taxminiy kodni mana chiqarib berdi yoki html beshni yozib turib tabni bossangiz ham mana chiqarib beradi lekin undan ham qulayrog'i shunchaki mana ndoni qo'yib tabni bosadigan bo'lsak mana bizga qilgan ishi ya'ni shuncha kodni o'zi darrov yozib berdi bu yerda sizlarda mana bu narsa nima bo'lishi mumkin nima deydi tushunarsiz bo'lishi mumkin do typ html degan narsa bu nima deyishlaring mumkin bu shunchaki html besh dokumentni belgilab beradi xolos bo'ldi shu ortiqcha narsa emas endi bu yerda qo'shimcha narsaga ko'zlaring tushishlari mumkin misol uchun mana bu char name content lan degan narsa bularni ham keyingi darslarimizda ko'rib chiqamiz endi yani kelinglar bironta bir ma'lumot yozaylik hop h oneni yozib tabni bosadigan bo'lsak mt qilgan ishi bizga men e'tibor bergan bo'lsalaring haligi h oneni yozish uchun h hone yopib yana mana bu belgini ochib slashni qo'yib yozayotgan edim endi m yanayam bizga ishimizni qulaylashtirgani shunchaki h 1 onni yozib kompyuterda tab degan tugma bor shu tab degan tugmani bosishimiz bilan mana bizga mana bunday qilib o'zi ham ochib ham yopib chiqarib beradi и ma'lumotlarni biz bemalol shu yerda yozib ketishimiz mumkin xo'sh buguncha sizlarga o'tmoqchi bo'lganim asosan shulardan iborat yani muitni sozlash muhitni o'rnatish eng birinchi o'zimizni kodimizni ko'rish demak siz bilan muhitni nd to'liq sozladik va birinchi kodimizni ham ko'rdik Xo'p, sizlarga ko'rsatib o'tmoqchi bo'lganim shulardan iborat edi keyingi darsligimizda HTML elementlari haqida ya'ni mana bu elementlar haqida yana ham ko'proq tanishamiz keyingi video darsklarda ko'rishguncha xayr omon bo'ling